Og'zimdan qora suv keladi, yeganim ham tashlayapman. Ovqatni qabul qilmay qoldi. Dorini ham ichmayman, 2 oyda ham dedim. Battar bo'lyapman dedim. Endi operatsiyaga kiraman desam, xola, operatsiyadan chiqdingiz deydi. Voy dedim, hech kim kasal bo'lmasin. Salomat bo'ling. Doktorga ish tushmasin ham. Sizni ism familiyangiz nimayu? Mahmudova Hajalxon. Qayerdansiz? Farg'onadan. Farg'onani qayeridan? Chimyonidan, Farg'onani. Ha. Nechaga kirdingiz? Yoshingiz nechida hozir sizni? 39 yilmanda. 86 ga kiribsizda, 86 ga kiribsiz. Shu uch shoxli nerv nevralgiyasi bilan qancha vaqtdan beri og'ridingiz? 2000-yildan shaqa. 25 yil og'ridingiz shu kasallik bilan. Qanday boshlangandi kasallik sizda? Shu ashna bo'lib og'rib, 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 bir og'rimay qoladi, yana og'riydi, doktorga boraman. Tegretol dori ichdim, Pilimsin ichdim. Almashtir, almashtir, oxiri shu nimaga keldim, karantinaga keldim. Mana 3 yildan shaqa ichyapman. Oxiri u ham ta'sir qilmay qoldi. Oxiri endi tashlaydigan bo'lib qoldim. Ha, dorini ichsangiz ko'nglingiz Dorini ham tashlayapman, og'zimdan qora suv keladi, yeganini ham tashlayapman. Ne dori olmasa ichaman, singitadi, kunda kechqurun haligi o'rganib oldim. Ovqatni qabul qilmay qoldi. Ne hali Nuriddinga keluvdim doktorga, ichmay turingchi bo'lmasa, almashtiruvdi dorilarni. Ichmay turing bo'lmasam dedi. Endi ikollarni olib ketdim, 5 kun qanab ikol oldim. Osma ikol. Oluvdim, yana og'riq boshlanyapti. Ne bozor kuni chidamay qoldim, ne telefon qildi bu. Doktorda bo'lmasa ham deb. Qiluvdi, uyda turib, yana bitta osma olib ketinglar dedi. Bozor kuni yana oldim. Dushanba kuni olib tushinglar. Dushanba yana tushdim. Endi dedi, dorini ham ichmayman, 2 oyda ham dedim. Battar bo'lyapman dedim. Shag'da dedi, Andijonda doktor bor, man gaplashib beray dedi. Ammo ularni ko'rganim yo'q edi, birga o'qiganman dedi. Shularni man sizga dedi nomerini olib beray dedi. Endi oldida o'tiribman dushanba kuni. Ikolni olmadim, dorisini ichmadim, dori yozmang dedim. Ishga borib maslahat qiling dedi. Hozirsa hozir boringlar dedi. Bordim, lekin bolalar yarmi bolalarga ham bildirmadik. Dadasi ham bilmadi, eshikda kelin ham bilmadi. Ne akasini o'g'lini chaqirdiyu, ne eshikdalik nevaram bilan to'rtimiz kelaverdik. So'rab, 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 so'rab makkan topib, topib keldik. Bunday g'ildiratib kelib, xola tushing desa, endi operatsiyaga kiraman desam, xola, operatsiyadan chiqdingiz deydi. Voy dedim. Olib kirishni yasantirishib qo'ydim, undaqalar kiygizib. Bularni yechishdi. Ana shunaqa qilib ne tag'in xonamga kala, voy kirib ketaveraman desam, yo'q, kalaskada olib kirib qo'yaveray dedi. Bechora qizlaring ham yaxshi ekan. Tan joningiz sog' bo'lsin, dunyo turguncha turing ilohim. Bitta duo qilib qo'ying biza. Hammamiz baxtimga sog' bo'linglar. Bundan ham yaxshi omadlaringni bersin. Tinchlikda ko'rishaylik ilohim. Doshlaring eshitib tursam, sizlardan man xursandman. Alloh shifo bersin. Biz ham sizni yoshingizga kirib yuraylik. Sizlar ham shu yoshdan o'tib ketinglar ilohim. Xudo Kasal xohlasa. bo'lmanglar. Hech kim kasal bo'lmasin. Salomat bo'ling. Doktorga ish tushmasin ham.